Yigit kishiga. Hamma narsam uchun. Erni er qiladigan ham xotin. Opam. Yetti o'lchab. Olti. Kasalni yashirsang. O'lib qoladi. Oshing halol bo'lsa ko'chada. It yeb tutadi. Qozonga yaqin yursang. Ovqat yeysan. Do'st kulfatda. Qacha. 100 marta eshitgandan ko'ra. Kar qoladi. Jo'jani kuzda. So'yamiz. Er xotinni urishi. Opam akamdan qo'rqmaydi. Yoshlikda olingan bilim. Yoddan chiqadi.